Азадахан баны хаят келдик. Бияк кыйын сизге зор нерсе көрсөтөмөн. Жок, э, вай жүмөсүз уят болот. Вай. Эч бир Розада эмне деди адамдар көрсө? Бакырмайын, вообще зор нерсе. Ялмайсың мени боогуп келген. Ой, шарманды. Вай, зор нерсе бит турай. Батаныкы боогуп бир көргөп келмеген экенсиз мени шарманды. Ялмайсызбы? Күппү күндүзү. Эмнеде уялам? Хаялыңыз жайга келтириң, э. Мен менен көрсөткөн алып келдим. Карайң булану. Voy, aristokratlar shoga qo'ygan 5 jentlman shunmi de? Ha, mana shu jentlarlarni ko'rsatib olib keldim sizga. Voy, qachon start? Ertaga 7-aprel 20:00 da start beramiz xudo xohlasa. Homiylarga joy bormi? Homiylarga eng oxirgi joylar qoldi. Instagramda 3ta, Telegramda 1 dona joy qoldi. Garantimiz 200 ming, kutilayotgan natija 300 ming. A qanaqa bog'lansa bo'ladi? Mana pastda raqam qoldiraman. Mana shu raqamlarga telefon qilib, faqat homiy bo'lmoqchi bo'lganlar. Telegramdagi 1 dona joyni va Instagramda qolgan 3 dona joyni band qilsa, xudo xolasa, ishi zo'r bo'lib ketadi. Obunachilar nima qilsungacha? Obunachilar hozircha mana shu videoga like bosib, video ostiga istagancha do'stini belgilab, do'stlariga yuborib, 7-aprel 20:00 da start ekanligini xabardor qilib tursa bo'ldi. Tanishmishlik bo'lmaydimi? Yo'q, men Ro'zoyda turibmiz. Maksimalni xudo xolasi chesni bo'lib, obunachilarimizga uyigacha olib borib beramiz. 5 ta obunachimiz yutib oladi xudo xolasi. Bittasi meni obunachim ekanda. Bo'ldi, xudo xolasi. Hurmatli homiylar, shoshilinglar, obunachilar sizlar tayyor turinglar. Hammaga omad.